Er olsun, ayol olsun, diyabet kasallığı bilen ağırganlığı butken, bularda tabii halda börek cihati acizlik kep çıkıdı. Nima uchun bu diyabet kasallığı bilen ağırgan adamlarda asallan börek acizlik kep çıkıdı degan chaqda buni bir nechta nuqtalarga yig'inchoqlashga bo'ldi. Birinchidan mushu doim qon qanti kontrol bo'lmagan ahvol ostida mushu qon qanti yuqorilab, börek ichidagi börek sharchisini ham börekdagi kanalchilarni oson zaxmlantirib börek acizligini keltirib chiqarib qo'ydi. Uningdan boshqa mushu qon qantining normalsizligi sababidan börek ichidagi qon aylanishdan hali asta, hali tez ulab qolishi keltirib chiqarib börek acizligini keltirib chiqarib qo'ydi. Hamda mushu ichki modda almashishdan qolama qolish sababidan börekka qondagi may to'la yig'ilib olib, shu sababdan börekni iqtidori tuvallab börek acizligini keltirib chiqarib qo'ydi. Hamda mushu diyabet kasallığı bilan ağırgan bemorlarda nayt asallan börekning ichiga qon qanti yig'ilib olibmi, normal bo'lgan qon aylanishi ravonlasholmay, börekning ichki besimi eshib ketib, yana börek ojizligini keltirib chiqarib qo'ydi. O'zinglar bilasizlar tuqqanlar, odam badanidagi hayotiy kuch mag'du amaliyotda qanotdan ketdi. Qanot badan sirtiga zo'r darajada chiqdi bo'lsa, odam badanida tabiiy holda mag'dursinatgan, holsizlanatgan, hatto mushu börek bah jihatdagi ojizlik tamoman ko'rilib chiqadi. Erlarda ulamdi, ayollarda ulamdi bu odatda asosiy jihatdan o'rtaq ko'riladigan alomat. Shunga diyabet kasalligi bilan og'rigan tuqqanlarimiz diyabet qon qandini kontrol qiladigan dori ham ukullarni ishlatish bilan birga börekingizni asrayotgan dori ham chayliqlarni cho'qim qo'shimcha bilan ishlatsangiz börekingizni ziyoda zaxmlanib ketishininki tamoman oldini olg'ili bo'ladi.